Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan viloyati kanalimiz qadrli obunachilari, qadrdonlar, Do'do Xo'ja kvartiralar yana sotuvda. Demak azizlarim, sizlarga tavsiya etadigan ushbu kvartiramiz Namangan shahar Oromgoh dahasi yo'l bo'yiga yaqin lokatsiyasi juda ham zo'r olov joyda joylashgan kvartiralardan biri bo'lib, umumiy 5 qavatli domimizni 2-chi qavatda joylashgan 3 xonali Eurolyuks yashashga tayyor va barcha qulayliklarga ega bo'lgan kvartiramizni obzorni qilib beramiz. Albatta kiraverish qismida ko'rib turibsiz, did bilan ta'mirlanganligi bilinib turibdi va albatta qolgan xonalarni ko'rganda ham lol qolasizlar. Demak, azizlarim, ekrandan uzoqlashmaymiz. Xonalarni aylanib tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlarga yo'llarik ega bo'lamiz. Azizlarim, sizlarga tavsiya etilayotgan ushbu kvartiramiz yo'qayotganligi aniq. Ko'rib turganingizdek, boshida ta'kidlab o'tganimdek, ta'mir holatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Olgan odam mazza qilib istiqomat qiladi. Eng asosiy o'rinda aytib o'tish joizki, azizlar, mana bu ko'rib turgan xonadondagi barcha jihozlar, istasangiz, mana shu idishlargacha o'z o'rnida qoladi. Qaytaraman, o'z o'rnida qoladi. Demak azizlar, sizlarga tavsiya etilayotgan kvartiramiz mana shulardan iborat. Kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya deysizmi, umuman muammo yo'q. Barcha tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirib qo'yilgan. Qavat ham qulay, 2-chi qavatda joylashgan. Albatta ko'rib turganingizdek, ta'mir holatiga monand qilib, xonadonimizning eshiklari ham va romlari zamonaviy uslubda o'rnatilgan. Ushbu tayyor, yashashga tayyor Eurolyuks kvartiramizni sotib olmoqchi bo'lsangiz, ekranda qoldirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilamiz, xonadon egalari bilan bog'lanamiz, kelishilgan narxlarda sotib olamiz. Demak, qadrdonlar, ushbu Eurolyuks va barcha jihozlarga ega bo'lgan kvartira aynan sizga bo'lishi mumkin. O'ylab o'tirmaymiz. Hoja aka, hoja onam olasiz, shu kvartiraga kelasiz, egalari bilan kelishilgan narxlarda sotib olasiz. Demak, qadrdonlar, sizlarni doimgidek mana shunday fayzli xonadonlarda kutib qolaman.